Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga to'g'ri burchak va uning hosillariga doir mavzuni ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. To'g'ri to'rt burchak deb. Hamma burchaklari to'g'ri bo'lgan parallelogram to'g'ri to'rt burchak deyiladi. Ya'ni hamma burchaklar to'g'ri deganda biz bu burchaklarimizni 90 gradusda bo'ladi. Hamma burchak 90 gradusga, ya'ni teng bo'ladi. Bu 90 gradusda bo'ladi, bu ham 90 gradusda. Bu ham 90 gradusda, bu ham 90 gradusda bo'ladi. Demak, hamma taraf 90 gradusdan kesishgan parallelogram to'rt to'rt burchak deb ataladi. Endi keling, misol ko'ramiz. Endi keling. Mana bitta gapni aytib ketalik. Bu demak, hamma burchak bir-biriga teng bo'ladi. Demak, A B C D bo'lsa, A tarafi ham B C D burchaklari teng bo'ladi. Burchaklari teng bo'ladi. Demak, burchaklari, agar tomonlari teng bo'lganda A tomon C tomonga teng bo'ladi. Bu tomon hisoblanadi. Mana tomon. Bu esa B teng bo'ladi D ga, tomoniga teng bo'ladi. Demak, endi bunun perimetrini topishimiz uchun biz xuddi parallelogramning formulasidan foydalangan holda A plus B formulasidan foydalanamiz. Demak, har birovi bu bo'ladi 90 gradusda bo'ladi. Esimizdan chiqmasin, 90 gradusda bo'ladi. Endi keling, misol ko'ramiz. ABCD to'g'ri to'rt burchak berilgan, deyapti. Demak, keling, ABCD mana. ABCD to'rt to'rt burchak berilgan, uning perimetri 24 santimetr. BD diagonali esa 9 santimetr deyapti. Demak, BD diagonal bo'lgandan keyin diagonal to'g'ri bu yoqqa o'tadi. Mana BD diagonali esa 9 santimetr ekan. 9 santimetr. ABD uch burchakning perimetrini toping deyapti. Demak, perimetrini topishimiz uchun bizga bu yerda keling. AB plus da AB plus da A A'da keling, keyin bu yerda P qilamiz. Perimetri, ya'ni perimetr bo'lgandan keyin to'rtta tarafining uzunligi teng bo'ladi. Mana bo'lingan 2 qilsak bo'ladi. Chunki bo'lingan 2 qilganimizda bu 2 ta uch burchakka ajralgan hisobga olsak, demak bo'ladi 24 bo'lingan 2, demak 12 bo'ladi. Chunki bir narsa esimizdan chiqmasin. Bu mana 4 burchagimiz, 4 4 burchagimizni o'rtasidan diagonal tortsak, diagonalni bilamiz. Diagonal bu 2 ta teng uch burchak ajratadi. 2 ta teng uch burchakka 2 ta ajratgandan keyin teng 2 ga bo'ladi. Misol 24 bo'lgandan keyin mana общий 24 bo'lsa, demak yarmi bu ham 12, yarmi bu ham 12 bo'ladi. Perimetr hisoblanadi. Mana shunday qilib teng 2 ga bo'lib olamiz buni. Agar bu deganda keling, buni yana bitta chizmaga chizib bo'lganda edi buni. Demak, buning har bitta uch burchakning perimetrini toping deganda biz buni 24 ta bo'lamiz 4 ga bo'lardik 6 tadan. Demak, har birovi 6 tadan edi. Mana 6 har birovi 6 tadan shunday bo'linadi. Keyingi ham bitta misolni ko'raylik. ABC to'g'ri 4 burchak berilgan. B burchagining bisektrisasi, mana B burchakdan bisektrisa tushirilgan AD tomoni P nuqtaga kesadi. AD nuqtadan P nuqtaga kesadi hamda uni AP 17, demak AP 17, PD 21 ekan. Santimetrlik kesmalarga ajratadi. Shu 4 4 burchakning perimetrini toping. Biz demak, perimetrini topishimiz uchun bizga, demak keling, perimetrini bilamiz. Hamma perimetr ABC, perimetri ABCD bo'lgandan keyin buning 4 ta tomonini hisoblasak, shu 4 4 burchakning perimetrini toping deyapti bizda. Demak, bizga yozamiz 2 AB plus da AD bo'ladi. Demak, bo'lar ekan teng 2 ko'paytirilgan 17 plusda 17 plusda 38 qilamiz. Chunki deganda
Obje adenin uzunligi, adenin topmoqchi bo'lsak, demak bizga ada teng bo'ladi. 17 plus da 21, demak bu 38 bo'lar ekan bizga. Demak mana adani topib, adani o'rniga qo'ydik. Abimiz 17 abi 17 ga teng bo'ladi. Chunki tushgan 5 sektorsasidan buning uzunligi bir xil bo'lishi mumkin. Demak, endi bu o bo'l javob bizda 55 buna 55 bo'ladi. Jami 110 sm bo'lar ekan. Demak, bizga javob kat perimetr ABC D teng bo'ladi. 110 sm ga teng bo'lar ekan.